Do'stlar, assalomu alaykum. Avtoblogerimiz mana mashina olaman deb kiruvdim. Mashinalar narxi baland. Malibular qaranglar. Maza qilib tomosha qilinglar. Narxini bilmasanglar ham. Chunki men avtoblogerlik qila olmayman. Bilmayman ham. Mashinani qaranglar. Mashinani xo'rozlari mana. K5 bor ekan 2023. Probeg 3000. Kia bor ekan, toza ekan. 25 ming yurgan. Malibu 2 bor ekan. Ay. Malibu 2. Merslar bor. Kia bor. Mana. Mashinalar qaranglar. Kia Equinox. Mazzami? Maza qilyapsizlarmi? Mashina bozorga tushdim. Narx juda baland. Narx baland. Bu mashina ham bor ekan. Sizlarga bitta zo'r mashina ko'rsataman, qarang. Mana. Sanjar Avtodan ekan. Sanjar Avto. Mana. Mashinalar xo'rozi. Mana. Maza qilasizlar buni tomosha qilib. Olmasanglar ham maza. Tomosha qilishni o'zi kayfi boshqacha buni. Mashina baland narxlar. Mana. Pradalar. Prada, Prada, Prada. Vaqtim yetsa ko'rsataman mana. Pradalar. Tomchi fara ekan bu. Bunisi свежирог'i. Dilshod Prada. Mana.